Sunnat aka, Realme telefonlariga kafolat bormi? Albatta bor. O'zbekiston hududida 2 yil kafolatga ega. Undan tashqari 48 oy, 4 yil qotmasdan ishlashiga kompaniya kafolat beradi. Kafolatga nima kiradi? Kafolatga, masalan, yangi telefon oldingiz, ochganingizdan keyin mikrofoni, kamerasi yoki zaryadka joyi ishlamay qoladigan bo'lsa, bunga 3 kun ichida do'konga olib kelsangiz, do'konda yangisiga almashtirib beriladi yoki 3 kundan 2 yil ichida bo'ladigan bo'lsa, servis xizmatlarimiz to'g'ri tuzatib berishadi yoki yangisiga almashtirib berishadi. Smartfonni o'zim sindirib qo'ysamchi? Bunaqa holatda servis xizmatlarimiz xizmat ko'rsatadi va sizni muammongizni hal qilib berishadi, lekin bu alohida pulli bo'ladi. Servis markazlar nechta va qayerda joylashgan? 12 ta viloyatda va hattoki Qoraqalpog'iston Respublikasida ham mavjud. Shunaqa foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizani sahifamizga obuna bo'lib qo'ying.